İnsan tabiatning oliy mahsulidir. Biroq tabiat yaratgan mo'jizalardan bahra olmoq uchun kishi sog'lom, baquvvat hamda zukko bo'lishi kerak. Shu bois mamlakatimizda inson salomatligini saqlash davlat siyosati darajasiga ko'tarilib, sohani rivojlantirishda va yangi bosqichga olib chiqishda qator islohotlar olib borilyapti. Tibbiyotning barcha yo'nalishlari qatori oftalmologiya sohasida ham bu boradagi ishlar ancha zalvorli. Surxondaryo viloyat sog'liqni saqlash sohasini isloh qilish doirasidagi tibbiy yordam ko'rsatishning zamonaviy tizimini shakllantirish, kasalliklarni profilaktika qilish va barvaqt aniqlash, malakali tibbiy kadrlarni tayyorlash borasidagi ishlar yuqoridagi fikrimizga asos bo'la oladi. Ayniqsa tibbiyot muassasalariga eng so'nggi zamonaviy tibbiy jihozlarning keltirilayotgani esa xizmat ko'rsatish sifatini yanada oshiryapti. Mamlakatimiz juda katta ham siyosiy, ham madaniy, ham iqtisodiy islohotlar ketyapti. Bu xalqning nazarda birinchi islohot tibbiyot va bilim bo'lish kerak. Har ikkalasida ham juda katta sakrash o'zgarishlar bo'lyapti degan xulosadamiz, chunki buni isbotlari juda ko'p. Aynan o'zim ko'zuqtirib bo'lganim uchun oftalmologiya sohasini oladigan bo'lsak, oxirgi 5-6 yilgacha odamlar Moskva, Hindiston, Germaniyaga qatnab yurardi. Hot bu narsa uzil-kesil hal bo'lgan. Barcha viloyatdagi oftalmologik shifoxonalar yaxshi jihozlangan, bugungi kunda ular deyarli ko'pchiligi respublika ixtisoslashgan ko'z markazining filialiga aylantirilgan. Filialiga aylantirilgani bir vaqtning o'zida ham amaliy yordam ko'rsatiladi, ham ilmiy ishlar olib boriladigan. Bunga yarasha mutaxassislar ham tayyorlangan. Professional juda yuqori malakaga ega bo'lgan mutaxassislar Germaniyada, Hindistonda, Rossiyaning ko'plab qator mamlakatlarida, qator klinikalarida o'z mutaxassislarini oshirib kelib, bugungi kunda hamma ishlar amalga oshirilyapti. Mana bitta Surxondaryoning o'zida 2 joyda davlat shifoxonasi faoliyat ko'rsatyapti. Bittasi respublika ixtisoslashgan ko'z markazining filiali. Bugungi kunda shu joyda qilinadigan ishlar respublika miqyosida amalga oshirib boradi. Lazer operatsiyalari amalga oshirilyapti. Kataraktani faqat emulsifikatsiyasi oddiy operatsiyaga aylanib qolgan. To'rt pardadagi kasalliklar amalga oshirilyapti. Bemorlar oldin 1-2 hafta, 10 kunlab yotadigan bo'lsa, bugungi kunda bugun keladi, shu kuni ham diagnoz qo'yiladi, ham amaliyotga oshirib uyga ketadigan darajaga yetib keldik. Ma'lumki, ko'z noyob a'zo. Usiz hayot go'zalliklaridan bahramand bo'la olmaymiz. Ammo o'qib o'rganishimiz, bilim olishimiz, kasb-hunar o'rganishimiz, hatto yaxshi yomonni ajratishimiz uchun ham uning ko'magi zarur. Ko'z tizimidagi oddiygina muammo sabab yorug' jahonni yaqinlarimizni ko'ra olmay qolishimiz mumkin. Bunga chor atrofimizni qamrab turgan ranglar ham o'z ta'sirini o'tkazmasdan qolmaydi. Natijada ko'zimizda kutilmagan o'zgarishlar yuz bera boshlaydi. Oldiniga unchalar ham katta ahamiyat qaratmaymiz. Muammo chunki chuqurlashsagina oftalmologlarga murojaat qilamiz. Afsuski, aholi orasida katarakta, glaukoma, g'ilaylik va boshqa kasalliklar uchrab turadi. Uning oldini olish va davolash maqsadida Surxondaryoda respublika ixtisoslashtirilgan ko'z mikroxirurgiyasi ilmiy amaliy tibbiyot markazi, Termiz filiali ham, viloyat ko'p tarmoqli tibbiyot markazi, oftalmologiya bo'limi oftalmologlari tomonidan ko'z bilan bog'liq yuqori texnologik jarrohlik amaliyotlarini o'tkazish ishlari yo'lga qo'yildi. Hozirgi vaqtda viloyat ko'p tarmoqli tibbiyot markazimizning oftalmologiya bo'limida davlat standartlariga javob beriladigan, chuqurlashtirilgan tekshiruv usullarini olib borishda yordam beradigan deyarli hamma apparatura bilan ta'minlangan. Davolash usullari birinchi o'rinda bizda shu chuqurlashtirilgan diagnostik tekshiruv usullaridan amalga oshiriladi. Shu usulda amalga oshirish uchun kerakli bo'lgan barcha apparaturalar bilan deyarli ta'minlanganmiz. Bularga shu eng asosiy ishlatiladigan ko'zda biomikroskopiya deymiz, avtokerata refraktometriya deymiz, kontaktsiz ko'z ichki bosimini o'lchaydigan pathotonometriya deymiz, perimetr deymiz, kompyuter perimetriya, bundan tashqari ko'zni uzuk qiladigan apparaturalarimiz AB skanlarda, bundan tashqari eng hozir zamonaviy tekshiruv usullaridan biri hisoblangan kompyuter tomografiyamiz apparaturalar bilan hammasi bilan ta'minlangan.
Hozirgi zamon tibbiyoti, oftalmologiya yutuqlari ko'z xastaliklarini davolashda turli jarrohlik amaliyotlari o'rniga ultratovushda kesmasdan choksiz davolash usullari orqali amalga oshirilyapti. Avvallari katarakta kasalligi ko'z butkul ko'rmay qolganida operatsiya qilinardi. Aslida o'z vaqtida o'tkazilmagan amaliyot bemorda turli asoratlarga sabab bo'lishi mumkin. Hozirgi kunda esa mikrojarrohlik texnikalari takomillashishi natijasida mazkur amaliyotni ko'z xiralashishining dastlabki bosqichida qo'llash ko'plab noxushliklarning oldini olish imkonini bermoqda. Shunday ekan, bemor o'zida ko'z kasalliklarining biror bir alomatini sezishi bilan shifokorga murojaat etishi, maxsus tekshiruvlardan o'tib, istalgan vaqtda davolanishi mumkin. Buning uchun shifoxonalarda yetarlicha sharoit va imkoniyatlar bor. Operativ davo usullari hozir hamma joyda keng tarqalgan, asosan bizda oftalmologiya sohamizda keng qo'llanilib kelinadigan eng ko'p uchraydigan kasalliklardan biri katarakta deyiladigan bo'lsak, ularni o'sha katarakta operatsiyasini standart usul deymiz. Fakoemulsifikator apparati yordamida kataraktani olib intraokulyarni linza qo'yish amaliyotlari yo'lga qo'yilgan. Hozirgi kunda shu apparat bilan ultrazvuk yordamida shu kataraktani olib, shu operatsiyani amalga oshirib kelmoqdamiz. Katarakta operatsiyasi oldin masalan kesma kesib yoki bo'lmasam eski usul yordamida ekstraksiya yo'li bilan olib tashlanganlar edi. Hozir esa kesma kesmasdan endi ultrazvuk yordamida xarab bo'lib qolgan gavharni parchalab, o'rniga tozalab, uni o'rniga sun'iy gavhar qo'yilyapti. Glaukoma operatsiyasini yuqori texnologiyali operatsiyalar ro'yxatidan oladigan bo'lsak, unda ksena drenaj usulimiz bor bizda. O'sha ksena drenaj yordamida glaukomani operatsiya qilish yo'lga qo'yilgan. Ilgari bu kabi operatsiyalar ham qilingan. Hozirgi kunda ular asta-sekin takomillashib, zamonaviy usullardan biri hisoblangan ksena drenaj yordamida operatsiya qilinadi. Bugungi kunda oftalmologiya sohasida yetakchi xorijiy tibbiyot muassasalari bilan xalqaro hamkorlikni kengaytirish, muvaffaqiyatli tajribalar va aniq innovatsion modellarni tatbiq etish, ixtisoslashtirilgan muassasalarda zarur profilaktik ishlarni o'tkazishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Bundan tashqari, shifoxonada malakali mutaxassislar tomonidan mahorat darslari ham tashkil etib turiladi. Surxondaryo viloyatidagi davlat xususiy klinikalar faqatgina Toshkent bilan yoki boshqa markazlar bilan aloqa mustaqillikdan tashqari Rossiya, Hindiston, Belorussiya bilan chambarchas bog'langan. Hindistonlik mutaxassislar kelib bu yerda operatsiya qilib ketishdi. Biz bor u yoqda mutaxassislar bilan chambarchas bog'lanib amaliyot o'tkazib keldik. Yoki buni doktorimiz yaqinda viloyat ko'z mikroxirurgiya markazi bilan birgalikda borib Ufada mutaxassisligini oshirib keldi. Rossiyaning boshqa shaharlarida yoki Belorussiyadagi oftalmologlar bilan bog'langanmiz. Bugungi kunda bu narsa juda yaxshi yo'lga qo'yilgan. E'tiborlisi, sohadagi islohotlar hududlarda mazkur yo'nalishda tashxis va davo choralarini yaxshi olib borishda muhim ahamiyat kasb etyapti. Respublika ixtisoslashtirilgan ko'z mikroxirurgiyasi ilmiy amaliy tibbiyot markazi Termiz filiali ham bugungi kunda aholiga sifatli va qulay xizmat ko'rsatib kelmoqda. Termiz shahrida ham ko'z mikroxirurgiya markazi tashkil qilinib, ushbu markazimizda murakkab jarrohlik amaliyotlari bajarilishi yo'lga qo'yildi. Bugungi kunda bu markazimizda yuqori texnologik operatsiyalar bajarilyapti. Ilgarilari bu jarrohlik amaliyotlari uchun bemorlarimiz poytaxtga borishga majbur bo'lishar edi. Hozirgi kunda bu narsani hammasi shu markazimiz o'zida bajarilyapti va bemorlarimiz bundan mamnun. Ilmiy markazimizning boshqa chet xorijiy klinikalar bilan mustahkam aloqalari yo'lga qo'yilgan. Bu davolanish qiyin bo'lgan kasalliklarni davolanishga katta yordam beryapti. Murakkab mikroxirurgik operatsiyalarni markazimizda mutaxassislarimiz bajarishadi va ularning malakasi ham yetarli xorijiy davlatlarda malaka oshirib, ilmiy markazimizda bajarib kelyapmiz. Respublika ixtisoslashtirilgan ko'z mikroxirurgiyasi ilmiy amaliy tibbiyot markazi Termiz filiali Germaniya, Fransiya, Shveysariya va AQSh tomonidan ishlab chiqarilgan eng zamonaviy diagnostika va operatsion uskunalarga ega. Bu esa ko'z patologiyasi bo'lgan bemorni tekshirishga imkon beradi. Ushbu yuqori texnologik operatsiyalar, masalan, kataraktani zamonaviy fakoemulsifikatsiya usulida
cerrahlik ameliyatını beceriş için gerekli bulgen fakir immunosifikator aparatımız Şvitseriya devletinden ve uşa meşhur Amerika'nın Bausch & Lomb kampanyasının uşa fakir maşinleri keltirilip amalda işletili yaptı. Biz özümüz buna haricde okup gelip bunarsan kolla yapmaz. Elbette bu cerrahlik ameliyatlarının sıfatı gibi cüdyen yakşı tahsil kıladı. Bimurlarda doğulanış samara doğruluğu cüdyen yukarı buladı. Elbette diagnostika ve taşısızlaş aniqligi juda ham oshadi. Bemorning sifatli, chuqurlashtirilgan, ixtisoslashtirilgan tibbiy yordam olishiga yordam beradi. Surxondaryolik professor o'qituvchilar tomonidan mazkur yo'nalishda mutaxassislar tayyorlash uchun ilmiy tadqiqot ishlari olib borilyapti. Bir so'z bilan ifoda etganda, professor o'qituvchilar tomonidan turli o'quv qo'llanmalarining yaratilishi sohani ilmiy rivojlantirishda ham alohida ahamiyatga ega bo'lmoqda. Oliy tibbiyot muassasalari uchun 3 tilda oftalmologiyada darslik kitobni yozganman. Ham ruscha, ham o'zbekcha, ham ingliz tilida oftalmologiya sohasidan darslik tayyorlashga muvaffaq bo'ldim. Bugungi kunda bu barcha O'zbekistondagi oliy ta'lim muassasalarida o'qitilib kelyapti, nafaqat balkim qo'shni Tojikistonda, Qirg'izistonda, Armanistan'da, Gruziya'da ve Rossiya'nın Qatar oliy ta'lim muassasalarida o'qitilib kelinyapti. Kitobda aytishim lozim ki, birinchidan O'zbekiston oftalmologiyasining tarixi yoritilgan. Shu vaqtgacha O'zbekiston olimlarining tarixi yoritilmagan edi. Ularning hissasi oxirgi yuzilda juda katta rol o'ynaydi, shu qo'shilgan. Ikkinchisi, yosh bolalarning ko'zi qanday rivojlanish alohida bobi ko'rsatilgan. Profilaktik oftalmologiya xizmati bobi qo'shilgan shunda. Masalan, ko'pchilik kasalliklarda kasallik bo'lgandan keyin chopa-chop qilgandan ko'ra oddiy fizkultura bilan, ertalabki jismoniy tarbiya bilan yoki oziq-ovqat bilan oldini olish mumkin. Bundan tashqari onkologiya bobi qo'shilgan. Shu vaqtgacha bo'lgan darsliklardan 5-6 ta bob ortiqcha qo'shilgan va sodda tillarda va jahon standartiga moslab yozilgan. Ko'z inson uchun eng bebaho ne'mat, eng muhim tana a'zosi hisoblanadi. Axborotning 90% ko'z orqali qabul qilinadi. Ko'z kasalliklarining davosi ushbu kasalliklarni barvaqt aniqlash va oldini olishdir. Shunday ekan, avvalo gigiyena qoidalariga qat'iy amal qilish hamda hozirgi axborot texnologiyalari davrida urfga aylangan smartfon, planshet hamda kompyuter vositalaridan foydalanishda me'yorga rioya etish lozim.